Cadit Qurbaşı mahallaga 2 milyardını nege berdi? Xitoyni qarzini xalqqa sotish mi maqsad? Endi albatta endi masalan shu mahallaga bu planli bo'lish kerakda. Shu 2 milliardga mahallada odamlar masalan bir hozir ro'yxatlarga olyapti. Shu ro'yxatdagi odamlarga non bermoqchimi, ish bermoqchimi? Non berib bir davlat bir xalqni to'yg'izishi nihoyatda qiyin. Amerika ham hamma uyda o'tirsa non berib to'yg'iza olmaydi. Mana hozir 60 millionga yetib kelgan Amerikada davlatdan faqat non olib yeb yashaydiganlar. Buyog'iga ko'tara olmayapti endi. Qiyin bu masala. Ya'ni ish berish kerak. Odamlar o'zini o'zi ko'taradi. Xo'p, shuncha pul bor ekan. Har bir mahallaga 2 milliarddan ekan. A shuni ikkita uchta mahallanikini bitta qilib o'rtada bir katta bir narsa qurish mumkin. Katta bir ish joylari yaratish mumkin. Mana shular haqida ham o'ylash kerak. Hozir ertaga saylovda oldi bilan mana qorning to'yg'az, kiyimingni kiyib oldi. Ana undan keyin yog'ni ko'ramiz degan gap bilan bo'lmaydi. Bir bu ishlarda juda shuncha puli bor ekan davlat. Nima uchun odamlar chetga ketyapti? Bu siyosatni nega to'xtatmayapti? Bu Karimov paytida siyosat edi. Karimov katta yig'ilish qilgan ichkarida hozirini yig'ilish qilmasdan aytiladi. U yig'ilish qilib aytgan. Ki ishsizlikni yo'qotishda bitta yo'li bu odamlarni chiqarib yuborish kerak. Ana sen, ichki ishlar sen, xavfsizlik sen, boshqa kuzatib qo'yinglar. Yo'lini topinglar. Kerak bo'lsa odamlarni olib kelib maqtanglar. Rossiyada pul to'lib yotibdi, Amerikada daraxt tagida dollar. Kerak bo'lsa o'sha yoqdan ikkita uchta odamni chaqirib dang'illama to'ylar qilinglar. Mashinalarni olishiga yordam beringlar. Eng zo'r mashinalarni minib yursin, qiziqtiringlar odamlarni, o'sha yoqqa ketsin. Degan siyosati bu gap. Lekin bugun ham hozir ham endi hozir kelib ketaman deganga qo'liga pul ham beryapti tezroq ket deb. Shu pul bor ekan nimaga bularni ketkazadi? Bular vatanida yashashi kerak-ku. Ota-onasi bilan birga, oilasi bilan birga, bolalari bilan birga. U bolalar, millionlab bolalar bugun O'zbekistonda otasiz katta bo'lyapti, onasiz katta bo'lyapti-da. Kelajakda bilmadim nima bo'ladi bu ahvolda.